Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Jizzax Politexnika instituti Sanoat texnologiyalar fakulteti umumtexnika fanlari kafedrasining katta o'qituvchisi Gappar Behzod Ne'matullayevich bo'laman. Bugun biz muhandislik grafikasi va kompyuterni loyihalash fanida masofaviy ta'lim o'tamiz. Bugungi mavzumiz proyeksiyalar tekisliklarini almashtirish usuli. Reja, birinchisi proyeksiyalar tekisliklarining bittasini almashtirish, ikkinchisi proyeksiyalar tekisliklarining ikkita sini almashtirish bo'ladi. Demak, almashtirish usuli deganda biz nimani tushunamiz? Proyeksiyalar tekisliklarini almashtirish usulida geometrik shaklning dastlabki fazaviy vaziyati saqlanib qoladi. Proyeksiyalar tekisliklari berilgan geometrik shaklga nisbatan xususiy paralel yoki perpendikular vaziyatda bo'lgan yangi proyeksiyalar tekisliklari bilan almashtiriladi. Bunda dastlabki va yangi proyeksiyalar tekisliklarining o'zaro perpendikularlik sharti bajarilishi talab qilinadi. Bu usulda geometrik shaklning fazaviy vaziyati o'zgarmaydi, balki proyeksiyalash yo'nalishi yangi proyeksiyalar tekisligiga perpendikular qilib olinadi. Geometrik masalada qo'yilgan shartga ko'ra proyeksiyalar tekisliklari bir yoki ikki marta ketma-ket almashtirish mumkin bo'ladi. Proyeksiyalar tekisliklarini ikki marta almashtirilganda ular ketma-ket ravishda, masalan, avval geometrik shaklga nisbatan parallel, so'ngra unga perpendikular yoki aksincha qilib almashtirish mumkin bo'ladi. Ana endi ushbu holatlarni bittasini almashtirish yo'li bilan ko'rib chiqamiz. Fazadagi parol A nuqta va uning H va V, ya'ni gorizontal va frontal proyeksiyalar tekisliklarida A' va A2' frontal proyeksiyalar berilgan bo'lsin. Birinchi shakl A holatida. Agar V tekislikni V1 tekislik bilan almashtirsak, ya'ni V1 taqsim H yangi proyeksiyalar tekisligini tekisliklari tizimi hosil bo'ladi. A nuqtani V1 tekislikdagi proyeksiyasini yasash uchun berilgan nuqtadan mazkur tekislikka perpendikular o'tkazib, yangi frontal proyeksiyasi A1 2' topiladi. Demak, shaklda yasashlardan ko'rinishicha A2 nuqtadan OX o'qigacha bo'lgan masofa A1 2' nuqtadan O1 X1 o'qigacha bo'lgan masofa tengdir. Ya'ni A1 2' A X1 va A 2' AX teng bir-biriga. Nuqtani yangi proyeksiyalar tizimidagi chizmasini yasash uchun yangi proyeksiyalar tekisligi dastlabki proyeksiyalar tekisligi bilan jipslashtiriladi. Chizm shaklda A nuqtani yangi A1 2' proyeksiyasini yasash uchun A nuqtadan O1 X1 ga perpendikular tushiriladi. Birinchi shaklda B holati. Uning davomida A2'AX masofa qo'yiladi. Natijada hosil bo'lgan A1 va A1'lar A nuqtaning yangi V1 taqsim H tekisliklar sistemasidagi proyeksiyalar bo'ladi. Frontal proyeksiyalar tekisligi yangi proyeksiyalar tekisligi bilan almashtirilganda nuqtaning Z koordinatasi o'zgarmaydi. Bu holatda birinchi shakl AB holatlarda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni gorizontal va frontal tekislikda OX o'qiga nisbatan olinyapti va yuqorida ta'kidlab o'tgandek almashtirish usuli bilan almashtirilyapti. Demak, H va V proyeksiyalar tekisliklari tizimida B nuqta B' va B2' proyeksiyalari berilgan bo'lsin. Ikkinchi shaklning A holati. H tekislikni H1 perpendikular V tekislik bilan almashtirsak, unda V taqsim H1 yangi tekisliklar tizimiga ega bo'lamiz. B nuqtadan H tekislikka perpendikular o'tkazib, bu nuqtaning B1' proyeksiyasini yasaymiz. Nuqtaning yangi tekisliklar tizimidagi chizmasi yasash uchun ikkinchi shaklni B holatida H1 tekislikni V tekislik bilan jipslashtiramiz. Natijada chizmada B nuqtaning yangi proyeksiyasini yasash uchun uning B2' proyeksiyasidan O1 X1 ga o'tkazilgan perpendikularlarning davomida B1' B X1 va B'B'B'X
masofa qo'yiladi. Natijada hosil bo'lgan B1 shtrix va B2 shtrix yangi V taqsim H1 tekisliklar tizimidagi B nuqtaning chizmasi bo'ladi. Demak, gorizontal proyeksiya tekisligi almashtirilganda nuqtaning yangi gorizontal proyeksiyasida Y koordinatasi o'zgarmaydi. Xo'sh, shunga yarasha proyeksiya tekisini ketma-ket 2 marta almashtirish usulini ko'rib chiqamiz. Bunda ayrim geometrik masalalarni yechishda proyeksiyalar tekisliklarini ketma-ket 2 marta almashtirish zarur bo'ladi. 3-chi shaklda A nuqtaning V taqsim H tizimida berilgan A' va A2' proyeksiyalari orqali uning yangi A1' va A1'2' proyeksiyalarini yasash ko'rsatilgan. Buning uchun avval V tekislikni V1 tekislik bilan almashtirib olamiz. Ya'ni V1 taqsim H tizimi hosil bo'linadi. Buning uchun chizmada ixtiyoriy vaziyatda A1 X1 proyeksiyalar o'qi tanlab olinadi. A nuqtaning yangi A1 X' proyeksiyasini yasash uchun uning A' proyeksiyasidan A1 X1 proyeksiyalar o'qiga perpendikular o'tkazilib, uning davomida A2' AX masofa qo'yiladi. Natijada A nuqtani V taqsim H1 tizimidagi yangi A1 X' proyeksiyasi hosil bo'ladi. A nuqtaning A1' proyeksiyasini yasash uchun V1 taqsim H tizimidan V1 taqsim H1 tizimiga o'tiladi. Buning uchun ixtiyoriy vaziyatda joylashgan O2 X2 o'qi olinadi va nuqtaning O2 X' proyeksiyasidan O2 X2 ga perpendikular o'tkazib, uning davomiga A' AX1 masofa qo'yiladi. Shunday qilib, O2 X2 tizimda A nuqtaning A1 X' va A1 1' yangi proyeksiyalari hosil bo'ladi. 4-chi shaklda B nuqtani V taqsim H1 tizimidan V1 taqsim H va V1 taqsim H1 tizimga o'tish natijasida hosil bo'lgan yangi B1 X' va B1 1' proyeksiyalarni yasash ko'rsatib o'tilgan. Nuqtaning yangi proyeksiyalarini yasash qoidalariga asoslanib, geometrik shakllarning yangi maqsadga muvofiq bo'lgan proyeksiyalarni yasash mumkin bo'ladi. Demak, mana shu narsani mavzumuzda mustahkamlash uchun nazorat savollari berilgan. Ushbu nazorat savollarini siz hurmatli talabalar yaxshilab ma'ruzani o'qib, tinglab, tanishib chiqqandan keyin iloji boricha konspektlaringizga konspekt qilib olishlaringizni so'rab qolamiz. O'shanda biz maqsadga erishgan deb hisoblaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.